Bugun biz The Baby in Yellow 2, The Baby in Yellow o'yinini The Laboratory qismiga ham yetib keldik. Buni tugatishimizga oz qoldi do'stlar. Короче, mana o'yinni boshladik. Xo'sh. Ha, mana o'tgan safar lift tuzatib ketganimiz, pastda jiyan qolib ketgan. Men buni sizlarga oxirigacha qo'yib bermaganimni o'ziga xos sabablari bor va bu uchun uzr so'rayman. Oho, ana. Ha, bular. Take a look around bo'ldi. Tushundim. Oho. Zo'r joy ekan-ku bu yer. Grafikaga gap yo'q lekin. Yaxshi. Biz ko'k gulni, ko'k gulchangni olamiz va buni unga qo'yamiz ekan. Endi bunday qilamiz. Keyin bunday qilsak nima degan? Mana bitta kitob bor ekan. Qizil bilan ko'kni aralashtirsang magnit bo'ladi deb. Mana. Mana pastdan kelyapti. Buni qozonda quyiladi. Mana uni olsak nima bo'lyapti? Yana jiyan yetib kelgan u. Ko'zim deb. Obbo, yana quvalaydimi? Yo'q, ular quvalamadi. Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmaydi. Bu yer jiyanga yoqqanga o'xshaydi. Feed the baby. Oho, jiyan o'zi ular tortib olyapti-ku. Mana. Deb bilan buni olamiz. Oho, oshxona-ku bu. Ha, bo'ldi. Buni odam uni qo'y deyapti. Ey. Burilsam nima bo'ladi? O. Men siqmaymanmi? Mana bitta teshik bor ekan. Adashmasam bunday. Ha, bo'ldi. Men endi tushundim. Qani jiyan? Buyoqqa. Bulog'a. O, ana. Ana. Bu yerda sinfda aqllilik bo'yicha birinchi o'rinda emasman. Mana ekan bu. Endi bu bilan buni eshikni ochamiz. Oho. Bitta robot qo'yich bor ekan. Bitta narvon. Yana bitta kitob bor ekan. Nima degan? Sham, bu shamlar o'nig'i debdi. Nimasi o'nig'isi buni? Ha, bu shamlarning oldida qanaqadir sirli belgilar bor ekan. Kamon belgisi, mana bitta sham bor. Rom belgisi. Mana bitta robot qo'yich bor ekan. Kitob otyapti-ku bu. Qani? Robot. Baxti. Sen mana yerda turibdi. O, ana. Ha. Endi chiqamiz. Ya, bu yerda ham kod bor ekan. To'g'ri, boya kamon o'qiydi. Bitta rom edi. Endi bu yog'ini tavakkal qilib ko'ramiz. O, ochildi. Himcha qorong'i bu yer. Masjalar mana yerda. Pishakda o'qidi. Mana yerda eshik bor ekan. Qani tushaylikchi. Ya, jiyan. Unaqa asabda o'ynama. Asabda o'ynama. Aytib qo'y, yorib yuborishini qilib tashlayman. Bu yer sirli rasmga olish xonasi ekan. Voy. Ha, bo'ldi. Hozir jiyanni chiroyli qilib rasmga olib qo'yaman. Mendan zo'r fotograf chiqmasa kerak. Bunaqa tiqamiz. Ana. Endi buni develop qilamiz. Develop qilayotganda xona qorong'i bo'lishi kerak. Kinoteatrda ishlamaganmisizlar hech? Yaralyapti. O, hozir bunaqalar yo'q edi-ku. Buzuq ekan-ku. Nima? Nimani na bu? Avvalroq aytmaysizlarmi? Men qanaqadir jiyanni rasmlab o'tiribman-ku. Mana buzuqni tuzatamizda hozir. Bekorga sirli demagan. Aytdi nima sirli deysan. Mana jiyan tomosha qilib qarab turibman. Mana sen shunday jimgina o'tirib, maxluq-maxluqqa aylanib, va deb ketishing shart emas. Ana yaralyapti. O. Ya gul so'lib qolibdi. Hamda u gulni ham jonlantirib beraman hozir. Hozir u gulni ham jonlantirib beraman. Mana. Xo'sh, mana. Menga ber. Mana. O, qani? Bu qulf ekanda, qanday jonlanishini ko'rmoqchi edim. Mana. Endi robotni chaqiramiz. Voy, senga so'g'ag'ina moyim bor-ku, ana shuni sep. Молодец. Endi mana 3-chi yashil uni ham tayyor. Mana yashil. To'xtang. Hozir. 3-chi yashil gul nimasi edi? Короче, yashil dumaloq narsada. Yashil bilan qaysi almashtirishdi? Qizildi degan. Yashil bilan qizil. Qizil ko'kka ham yashilga ham aralashtirilgan. Aralashtirildi. O ko'k rang hosil bo'ldi bizda. Nima bu? Yaxshi, короче. Og'ir bo'ladi degan. Og'ir bo'lsa nima bo'ladi? Ha. Tushunishda biroz vaqt ketadi-yu. Ha, bo'ldi, bildim. Yo'q. Adashmasam BBga ichirdi. Ichirdi. Ha, endi Newton uni robot orqasidan bor deyapti. Ey, robot men kallani ishlataman. Ha, qayerdan chiqardi meni? Nega chiqardi? Oh, oho, jam 1-2 tonna bo'lib ketding-ku. Oho, mana. Grafikani qarang, grafikani. Olam Guliston. Oh. Qani. Bitta mendan bo'lsinchi. Oh. Jiyanni portlatib berdim-ku, iya. Ha. Mana gulni. Jiyan, asabda o'ynama. Mana stop jiyanni to'xtat. Bu yoqqa. Boya jiyanni portlatib berdim-ku hozir. Shunday turib turinglar-da. Hozir. Uni o'qdan olamiz. Otamiz. O ana. Merganman-ku axir men. Ay. Bo'ldi. Jiyan to'xtadi. Baxtiyor robot. Buni olaylik. Ya jiyan. Bo'ldi. Boshqatdan. Ha, bo'ldi. Endi bildim men. Men endi bildim. Mana otamiz. Budush. Ana. Bo'ldi. Jiyan uxladi. Qani jiyan? Robot. Obbo, boshqatdan. Boshqatdan otamiz. Молодец. Tushib ketdi-ku bu. O'z jiyan tushib ketmay tur. Boya qayerda tushib ketdi, qayerda tushib ketmadi? Mana короче. O ana, молодец, молодец. Bulog'a. Jiyan yana uyg'onib qolmasdan. Oda. Endi uni jiyanni otamiz. Ha. Ya. Xayr jiyan, bay bay. Ota-onangga salom ayt. Ya o'zi sevar. Bo'ldi. Lekin baribir jiyan qaytadi, men bilaman. Tegirmonda tushsa tirik chiqadigan jiyanlarda. Bah. O. Oldik. Endi davom etamiz. Dun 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 dun. Jiyan jahli chiqdi. Jiyanni jahli chiqdi. Молодец. Молодец lekin. Robotga respekt. Lekin nima bo'ldi? Uxlab qoldim. Ma tamommi? Ha. Yaxshi do'stlar. Shu bilan unda bu galgi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Lucifer Gamer. Hali bu videoni davomi bor. Ko'rishguncha xayr.